24,5 million so'm berib yubordingmi yo kammi hali? Nima qo'shing deb gap qo'ydim. 25 ga beramizmi? Yo'q, yo'q, unaqa joyi yo'q. Arzon deb chaqirdingiz endi. Ha. Endi ayting narxni. 27,5, 28 dan beraveramiz. 28 bo'lsa ham berib yuboramiz. Qayerdagi mashina? Nechi pul aka? 35 deyapmiz, kelishib beramiz. 35 million so'm kami bor. 33 naqdga bermadim deyaptilar. Nechi beramiz? 34, 35. Akalar, 2007-yil. Nasiya beramizmi, naqdgami? Nasiyasi ham bor. Nasiyasi ham bor. 2 kilo bo'lsa beraveramiz. 30-32 atrofida beraveramiz. 30-32 atrofida sotiladi. Qanchaga? 29 ga mana jazman xaridor bor, bitmabdilar. Mashinasi. Savdo nima deyapti bozor? 30 so'radi. Yo'q. Bitmadi. Qo'shsa ketadi endi 100 dollar, 50 dollar ha? Kelishamiz. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Chiroqchi mashina bozorida Matiz qatorida narx-navolar qanaqa? Bugun bir arzonroq Matizlar to'g'ri kelib qoladimi degan yurtdoshlarimiz uchun endi ko'plar bozorga kela olmaydi. Ana shu kela olmagan akalarimiz uchun bitta qism narx-navolarni so'rab chiqamiz. Qo'ldan kelgancha arzon-arzonlarni topib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, 23 aprel hafta kuniga chorshanba. Videorolikimizni boshlaymiz. Bittagina like qo'yish kerak. Obuna bo'lmaganlar obuna tashlab qo'yish kerak akalar. Bozorga chiqmagan arzon-arzon mashinalarni Telegram kanaliga qo'yib boryapmiz. Videoni описание si, kommentariyasiga pastga tushsanglar, Telegram kanalida yozib, ko'k ko'zlar turibdi, ustiga bitta bosasizlar. Telegram kanalimizga o'tadi akalar. Xullas, egasi borlaridan, ruxsat berganlaridan bir qator hammasini ko'rsatib, tushirib ketaveramiz. Laykni bosish kerak, подписка bo'lmaganlar подписка ni tashlash kerak akalar. Bir qatordan boshlaylik. Hech kim qolib ketmaydi shunda, so'rab chiqamiz birma-bir. Matiz Best gidravlik без konditsioner. Akajon, hormang, assalomu alaykum. Nechinchi yil ekan aka? 8-yil Best 500 ta yurgan. Tablo olishgan. 200 ming yurgan. Gazi qanaqa hozir? Metan. Metan. Краска? Пятно lari bor. Ko'ringlar. Matiz Best. Metan gazi bor ekan. Best. Xo'p, 4 поршень lik variant, gidravlik, без konditsioner. Ishi bormi buni? Motor, коробка, ходовой? Garantiya, motor, коробка hammasi garantiya. Kamchiligi yo'q, ha? Краска si nima deymiz? Пятно lar. Kaltak, suyak, muammo yo'q. Qayerdagi aka mashina? Shahrisabzni mashinasi. Gen bo'ladimi? Ha, любой ga. Gen oldi sotdi, qizig'i yo'q, dokument joyida. Nechi pul aka? 35 deyapmiz, kelishib beramiz. 35 million so'm kami bor. Nechi so'rayapti bozor? Реальный ayting. Bozor har xil so'rayapti, 28 ham, 29 ham. Bitmadimi? Yo'q. Bermadi. 28, 29 ga sotmabdi akamiz. Telefon raqam berib qo'y. 91 91lik 216 216 10 00. 10 00. Nasiya shunday gaplashsak bo'ladimi? Nasiyaga ozroq bo'lsa, Bir yarmini berib qolganini 3 4 oyda uzsak. Yo'q, yo'q, yo'q. Ozroq yetmay qolsa kutib turamiz. A. Telefon qilishadi, bozoringiz bersin. Ko'rib, ko'rsatib savdo qilamiz akalar. Telefon qilamiz. Xo'p, nechinchi yil ekan bu? 2009 aka. Nechta yuribdi? 2,5 круг. Xo'p, Matiz 2009-yil 250 ming kilometr yurgan. Bog'lonlar yaxshi. Ikkita oldi yangi. 3 поршень varianti bu. Gidravlik без konditsioner. Gidravlik rul, konditsioner yo'q. Metan bor. Xo'p, ishlari. Qayerdagi aka mashina? Shahrisabz. Shahrisabzni mashinasi. Nima ishi? Motor, коробка, ходовой da. Yaxshi, ishi yo'q. Bitta arqa balon quysa bo'ldi. Ikkita orqaga yangi balon taqish kerak. Xo'p, краска si. Краска bir 20% краска si bor. Oldi orqa butun. 20% mayda chuyda краска, oldi orqasi butun. Nechi pul bermadi aka buni? Buni ham kim bermadim, 40 deyapman. Savdosi bor. 33 yo'qmi? Naqdga. 33 naqdga bermadim deyaptilar. Nechi beramiz? 34, 35, 36 ga gaplashiladi yana. Nomeringiz? 91lik. 91lik 562 562 14 aha 44. 14 44. Nasiya yarmini berib uzish qanaqa? Bank qilsa bo'ladi. Demak, naqd yoki bank pul zarurligi uchun chiqilgan xullas. Gaplashinglar, telefon qilinglar. Bu yoqdan, bu yoqdan, mana, mana, mana. Qolib ketmaydi. Yo, eng arzoni deb boshlang buni. Xo'p, nechinchi yil? 2007. 7. 5 mi, 3talikmi? 5 konditsioner. Aha. Oddiy. O, 3talik. Akalar, 2007-yil. Nasiya beramizmi, naqdgami? Nasiyasi ham bor. Nasiyasi ham bor. Nechta yur? Tegmasiga o'ynaymiz. 2007 3talik, gidravlik, bez konditsioner, propan bor. Tabletka bo'lishi kerak, a? Yangi akkumulyator, ha, tabletka. Aha. Motor to'liq qilingan. Yangi akkumulyator, to'liq remont bo'lgan motori. Ha. To'rt balon yangi. Xo'p, 4 ta yangi balon taqilgan. Yo'q, propan. Qanday motor, korobka Joyda kraskasi bor. Motor qanday savol javob yo'q, umuman korobkalar kami yo'q. Xo'p. Bunda ham bor, enasi olmagan. Bor. Eshiklarda kraska bor, ko'rib ko'rsatib bo'ladi. Ha, uchta eshikda ichiga o'tmagan umuman. Kaltagi yo'q. Yo'q, yo'q, unaqa joyi yo'q. Arzon deb chaqirdingiz endi. Ha. Endi ayting narxni. 27,5, 28 dan beraveramiz. 28 bo'lsa ham berib yuboramiz. Qayerdagi mashina? Kitobniki. Kitobniki. Nechi pul naqdga keldi siz sotmadingiz, o'shani ayting. 27,5 ga bermadim. 27,5 ga bitmabdilar. Nasiya deb aytdingiz. Ha, 1,5 ming dollar bo'lsa qarang, 20 millionlar puli bor. Qolganini qachon qancha kuttira olamiz? Choy-cho'ra bemalol kutaramiz. Kutaveramiz, a? Kamroq puli borgacha, yarim puli borga. Farqi yo'q. Kelishamiz. Nomer 97lik 97lik 766 766 87 70. 87 70. Gem bo'ladimi? Любой narsada. Bo'laveradi. Telefon qilinglar, kelishiladi. Mana Endi arzon to'xtang, endi Matiz. Yangi Gapiravering. Sparkimiz bor, yurmagan. Xo'p. Top toza. Ana endi Nechinchi yil bu? 2013 3-pozitsiya. Nechta yurgan? Yurgani 74 ta o'ziniki halol. Toza bilan. 2013-yil 74 ming yurgan Spark. Даже bampergacha Mexanika. 90 Diskalar. million kami bor. Xo'p, yangi motor turibdi, gidravlik, konditsioner, ABS hamma narsasi bor. Mashinamiz benzinda. Joyida kurush tegmagan. ABS, konditsioner hammasi, konditsioner soatda ishlaydi. Benzindami? Benzinda. ha. Salon holatlari. 90 million kami bor. Manaki Spark yaxshi turibdi, bo'ladi. Balon yangi, akkumulyator yangi. Balon, akkumulyator hamma narsasi yangi. Mashinada umuman ishi yo'q. Kraska Даже bamperida yo'q. top toza. Demak, kraskasi probegini proverka qilaveramiz. Nechi pul so'rayapmiz akalar? Narxini. Окончательно aytavering. Hozir so'ragan ekan. 75 million so'rayapti hozir. 75 ga xaridori bor. Bermayapti, 75 million so'mga bermadingiz. bermadik. Qo'shsa baraka. Ha, qo'shsa baraka. Qayerdansiz aka? Kitob markaz. Kitob Makretni mashinasi. Telefon raqamingiz 97lik 97lik 859 859 0074. 0074. Moshinga javob. Naqdgami? Nasiya beramizmi yo? Naqdga. Naqdga. Davrnos bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, bozoringiz bersin. Ko'rib, ko'rsatib, savdolashib ketaveramiz bemalol. Matiz Best. Egasi bormikan akalar Matizni? Matiz Best. Egasi yo'q. Bo'lsa so'rardik. Xo'p, ko'rsataveramiz navbatdagisi. Qaysi bir akajon? Keling, nechinchi yil? Xo'p, Matiz ko'ramiz akalar. 2006-yil, 3talik, gidravlik rul, bez konditsioner, metani bor ekan. Nima ishi bor? Motor korobkada. Tayyor, a? Kami yo'q, motor korobka ходовой yaxshi. Kraskalar qayerda? Usti polni asuyat. Nima deysiz? Suyak kaltak? Ko'rib ko'rsatib olaveradi, bemalol. Xo'p, ichlari chexol polik bo'lgan. Tayyor. Qayerdagi aka mashina? Qarshini mashinasi. Metanlari bor, xullas tayyor, haydash kerak. Nima bo'ldi savdo? Past so'rasam bar bermaysiz. Vaqt ketadi. Yo'q, nechi pul o'zi bermadingiz o'zi? 32 kilo bo'lsa beraveramiz aka. 30-32 kilo atrofida beraveramiz. 30-32 atrofida sotiladi. Qanchaga? 29 ga mana jazman xaridor bor, bitmabdilar. Undan pastiga telefon qilib vaqt olib foydasi yo'q. 30-32 gaplashiladi. Nasiyaga qanaqa yarmini berib qolgan uzish? Gaplashsak bo'ladi. Davrnos bo'ladimi? Qilib beramiz. Telefon raqamingiz 90lik 666 54 54. Bozoringiz bersin akajon. Ko'rib, ko'rsatib savdo qilamiz. Yarim puli bo'lsa nasiyaga ham kelishilib ekan. Telefon qilamiz akalar. Nechinchi yil ekan akalar, ko'rsak bo'ladimi? Xo'p. 2006-yil Matiz. Navbatdagi 2006 4 ta yangi balon. Nechta yurgan akajon? 100 mingdan oshgan. 3 porshili variant, Lux konditsioner gidravlika. Benzinda ekan a mashina? Benzinda. Kraskalari boshliq. Kraska ag'bag'iga bitta bor. Mayda chuydami? Mayda chuyda. Detal alishib, urilib, Yo'q, unday urilgan joyi. proverka bo'laversin hali bu joyda. Evet. Ko'rib, ko'rsatib, bemalol savdo qilib olaveramiz. Bexijolat. Nima deysiz narxini aka? 30-36 million so'm. Puli naqdga nima 30 ga beramizmi yo kamroqmi yana? So'rasin, 30 dan yaxshi narx agar naqd bo'lsa. Kammi yo? 30 kam. 30 kamroq. Bermagan bo'lsa ayting, shunchaki bermadim deb. 34 ga chiqdi. Gaplashadi xullas. Gem bo'ladimi? Davrnos bo'ladi. Yarim puli borga nasiya beramizmi? Nasiyaga yo'q, naqdga faqat. Telefon raqamingiz 97lik 97lik 380 380 47 27. 47 27. Bozoringiz bersin akajon. Akalar ko'ringlar, gaplashadi. 30 savdo qilib ko'rdim, kamroq, 30 dan oshdi, 34 ham chiqdi, bermagandim deyaptilar. Gaplashasizlar xullas. Xo'p. Matiz. Kimdan ekan bu Matiz akalar? Nechinchi yil ekan? 2003-yil Matiz akalar, ko'ringlar, 30 million so'm kami bor. 3 porshim bu ham. Gidravlik bez konditsioner, rol gidravlika, konditsioner yo'q, propan gazi bor. Kraskalari qanday ekan endi buni? 30% kraska. Savdo ham bo'lib turibdi o'zi, ha? Nechi pul realni qilishyapti shuni? 24,5 so'rayapti. 24,5 million so'm berib yubordingmi yo kammi hali? Nima qo'shing deb qo'ydim. 25 ga beramizmi? 25 mi 26 mi? Bo'ldi. Telefon raqam bering, ha, sotilmas telefon qilishsin. 99lik 99lik 137 137 27 90 shundaymi? 27 90. Mashina qayerdiki, nima aybi bor? Chiroqchi Qizil Yulduz. Chiroqchi Qizil Yulduz mashinasi. Nima xarajat, nima ayb? Minish kerak. Yaxshimi motor, korobka hammasi? Telefon qilishadi sotilmasa akajon, mana. 24,5 ga xaridori bor ekan. Bitib qolishi ham mumkin. Qochadi, ketadi. Realni ko'rsatib qo'ydik. Xo'p. Yana bitta Matiz. Nechinchi yil ekan akalar? Xo'p. Shart emas. Bir ko'p, arzon-arzoni bo'lsa ko'rsatamiz. Akajon, Xorbek, Matiz nechinchi yil ekan? Necha pul so'rayapmiz? 35 so'rayapmiz. Xo'p, gazlari bordir. 2005-yil Matiz. Akalar, marhamat. 35 million so'm mana bunaqa Austin diskachalar taqib qo'yilgan. Metan, propan? Metan aka. Metan gazi bor 65 talik. Nima ish? Motor, korobka, ходовой? Ishi yo'q aka. Tayyor, ha? Tayyor. Kraskalari? Kraskasi oldi, krila kapat, ana bamper bilan kapatdi. Demak, oldida kraska bor, krilo, bamper shu tarafda ko'radi, tekshiradi. Qayerda kelgan mashina? Yakkabog'da mashinasi. Savdo nima deyapti? Bozor Bozor 30 deyapti. 30 so'radi. Yo'q. Bitmadi. Qo'shsa ketar endi 100 dollar, Qo'shsa beramiz. 50 dollar, ha? Kelishamiz. Davrnos bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Tirikchilikmi aka, o'znikimi? Yo'q, o'zimiz. Egada. Nomer berib qo'ying. 91lik 91lik 464 464 61 66. 61 66. Nasiya beramizmi yarim pul bo'lsa? 2-3 oy. Naqdga. Bozoringiz bersin. Ko'ringlar akalar, savdolashiladi. Hech kim aytganiga sotmaydi. Telefon qilamiz. Nechinchi yil aka Spark? 13. Nechta yurgan? 2013-yil Spark akalar, mexanika, 180 ming kilometr yurgan. Bu eski motor, birlik motori? Birlik. Ekonom bu ancha. Gidravlika rul bor ekan. Konditsioner yo'q a? Konditsioner yo'q, ABS yo'q. Lekin ruli gidravlika ekan. Propan. Gazi? Propan. Reduktori qani ko'rmayapman man? Bu yoqda yo'q a? Men o'zi demak reduktor orqada. Chexol poliklar bo'lgan. Kraskasi toza. Top toza kraska. Tirikchilikmi o'zlaringiznikimi? O'zimizniki. Ega deb qo'yamiz. Qarang, bir dehqon olsa, motor, korobka hadoyida ish chiqadimi qanaqadir? Motor bo'lgan, yaqinga bo'lgan. Besik rasxod. Remont bo'lgan, hop bo'ladi. Faqat propanni bilib qo'yish kerak, minish kerak. Gazi bor propan. Kraskalari Toza. toza. 13 midi? 13-yil Spark, birlik motor turibdi, propan gazi bor, 180 yurgan. Egadan deb qo'yamiz. Qayerdagi akalar mashina? Kitob. Kitobni mashinasi. Nechi pul sotilmadi? Uydan, bozor 64 millionga bermadi. 64 65 qilibdi. 64 65 ko'ryapti, yo'q. Necha akalar mo'ljal? Mo'ljal oshsa, sal oshsa beramiz. 50-100 dollar qo'shadi ketadi. Dayornos berasizmi? Beramiz. Telefon raqam 88 88lik 756 756 21 aha 87. 21 87. Yarim puli borga narsa beramizmi 2-3 oy? Naqdga pul zarurligi uchun chiqilgan demak. Bozorlaringiz bersin akalar. Ko'rib, ko'rsatib savdo qilamiz. Bemalol gaplashilaveradi, bexijolat. Ko'raveringlar akalar. Vebr ko'p, tanlab, ko'rib, ko'rsatib olaverish kerak. Bitta qism tushirdik. Like bosinglar, podpiska bo'lmaganlar podpiskani tashlab qo'yinglar-da. Rahmat hammaga. Kelaverasizlar Chiroqchiga.